Kerak bo'lsa bir marta emas, 10 marta emas, 100 marta emas, 1000 marta. Ha, 1000 marta o'tga kirardim Shantini qutqarish uchun. Agar sen Shanti Priya super yulduz emas, Shanti Priya super oddiy artist bo'lganingda ham xuddi hozirgidek yaxshi ko'rardim. Om Prakash Maheja. 2 oylik qarzing bor, qachon berasan? Beraman, beraman, olasan. Shu hayotingdami yo keyingisidami? Qarib ketibsan-ku, do'stim. बचा ना सका, रोया था प्यार उसकी। Biz hech nimani isbotlay olmaymiz. U pastkash yana suvdan quruq chiqadi. Shantini hatto murdasi topilmagan u. Bir chimdim sindur qiymatini siz qayoqdan bilardingiz, Ramesh babu? Yong'in o'chganidan keyin oqshom sen qaytib kelding. Ha, qaytib kelgandim. Xo'sh, Meni jasadimni yo'qotish uchun. Nimalar deb aljirayapsan? Men tirik edim, Mukesh. Nafas olayotgandim. कह रही। Qara, qara, nima, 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 nima bo'ldi yana? Mana u yerda 40 kishilik orkestr sen yaxshi ko'rgan qo'shiqlarni ijro etib turadi. Filmning hali davomi bor, do'stim.